G'ariblik musulmonlarning biridan bir jurnalist so'radi. Nima uchun musulmon bo'lgansiz? U shunday javob berdi. 1993-yilda turmush o'rtog'im bilan Turkiyaga safar qildik. Qishloqlardan birida adashib yo'lni yo'qotib qo'ydik. Yo'lovchilarning biridan "Ushbu manzilni bilasizmi?" deya so'radim. U "Bu yerda mehmonxona yo'q. Men bilan uyimga yuringlar, o'sha yerda tunaysizlar" dedi. Biz uning uyiga bordik. Juda ham qorong'u edi. Uyga kirsak, u yerda 5ta bola va 2 qariya er-xotin bor ekan. Bizga kamtaroni taom keltirishdi. Uni yedik. Keyin uy sohibi menga "Sen xotining bilan shu xonada dam ol. Biz boshqa xonada tunaymiz" dedi. Biz uxladik. Ertalab turib uy sohibiga rahmat aytish uchun tashqariga chiqdim. Qarasam, biz tunagan xonadan boshqa xona yo'q edi. Uy sohibini qidirdim. U oilasi bilan bir daraxt ostida yotar edi. Havo sovuq. Men unga "Sen jinnimisan? Nega bunday qilding?" deb so'radim. U esa "Men jinni emasman. Men musulmonman. Dinim meni mehmonni qo'limdan kelganicha ikrom qilishni amr qilgan. Sen esa mening mehmonimsan" deb javob berdi. Xotinim bu manzarani ko'rib yig'lab yubordi. Men uy sohibiga "Unday bo'lsa, bu islom biz eshitgan islom emas. Men qanday qilib islomni o'rganishim mumkin?" deb so'radim. U "Qur'on va hadislarning tarjimasini olasan. Ularni o'qib islomni taniysan" dedi. Men u aytgan kitoblarni olib, 2 oy islomni o'rgandim va bu dinga kirganimni e'lon qildim. Keyin o'z gardanimga islomga da'vat qilishni vazifa qilib oldim. Qo'limda 1000dan ortiq kishi islomga kirdi. Ruminiyada islom markazi qurib, butun dunyoga bu dinni tarqatishni niyat qildim. Ha do'stlar, chiroyli xulq bilan islomni tarqatish qanchalar oson. Bu eng samarali uslubdir. Birgina mehmonni ikrom qilish yo'li bilan qanchadan qancha insonlar islomni tanidi. Lekin afsuski, oramizda adashgan musulmonchilikni butun dunyoga qora qilib ko'rsatayotgan kimsalar ham yo'q emas.